1-iyuldan pensiya va nafaqalar oshadimi? Diqqat, tezkor! O'zbekistonda 1-iyuldan pensiya va nafaqalar 10% ga oshadi. Prezident farmonida fuqarolarga to'lanadigan boshqa pensiyalar va nafaqalar miqdori belgilandi. Ro'yxat: O'zbekistonda 1-iyuldan pensiya va nafaqalar 10% ga oshishi kutilmoqda. Tegishli Prezident farmoni ilovasida fuqarolarga to'lanadigan boshqa pensiyalar va nafaqalar miqdorlari ham keltirib o'tilgan. Ish staji to'liq bo'lmagan chog'dagi nogironlik pensiyalarining eng kam miqdori oyiga 1,12 million so'm. Mehnatga layoqatsiz fuqarolarga beriladigan nogironlik nafaqasi va bolalikdagi nogironlik bo'lgan shaxslarga beriladigan nafaqa miqdori oyiga 1,12 million so'm. 1941 hamda 1945-yillardagi urush oqibatida nogiron bo'lgan shaxslar va uning qatnashchilari, shuningdek fashistlar va konslagerlarning voyaga yetmagan sobiq mahbuslari va Leningrad shahri qamal qilingan davrda ishlagan shaxslarning eng kam pensiya miqdori ustamalar inobatga olgan holda oyiga 4,462 million so'm. Belgilangan yoshga doir eng kam pensiya miqdoridan, ya'ni eskisi 918 million so'mdan 1,12 million so'mgacha pensiya oluvchilarning yoshga doir pensiya miqdori oyiga 1,12 million so'm. Zarur ish stajiga ega bo'lmagan keksa yoshdagi fuqarolarga beriladigan nafaqa miqdori oyiga 820 million so'm. Ish staji to'liq bo'lmagan chog'dagi yoshga doir pensiyaning eng kam miqdori qo'shimcha to'lovni hisobga olgan holda oyiga 820 million so'm. O'zgalar parvarishiga muhtoj nogironligi bo'lgan 18 yoshgacha bolalarning parvarishi bilan band bo'lgan bolaning qonuniy vakiliga beriladigan nafaqa miqdori oyiga 820 million so'm. Ish staji to'liq bo'lmagan chog'dagi yoshga doir pensiyaning eng kam miqdori qo'shimcha to'lovni hisobga olgan holda oyiga 820 million so'm. O'zgalar parvarishiga muhtoj nogironligi bo'lgan 18 yoshgacha bolalarning parvarishi bilan band bo'lgan bolaning qonuniy vakiliga beriladigan nafaqa miqdori oyiga 820 million so'm. Boquvchisini yo'qotganlik nafaqasi oluvchilarning bir nafar mehnatkor qobiliyatsiz oila a'zosi uchun nafaqa miqdori oyiga 820 million so'm etib belgilandi va keyingi har bir mehnatkor qobiliyatsiz oila a'zosi uchun 270 million so'mdan qo'shiladi. Boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi oluvchilarning bir nafar mehnatkor qobiliyatsiz oila a'zosi uchun pensiyaning eng kam miqdori oyiga 820 million so'm etib belgilanadi va keyingi har bir mehnatga qobiliyatsiz oila a'zosi uchun amaldagi tartibga muvofiq pensiya to'lanadi. Bundan tashqari yoshga doir eng kam pensiya 918 million so'm, nogironlik pensiyasi 1,12 million so'mni tashkil qiladi. Kam ta'minlangan oilalarga bolalar nafaqasining har oylik miqdori 3 yoshgacha bo'lgan bitta kichik farzandi uchun 360 million so'm, 3 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan bitta farzandi uchun 275 million so'm. Oilaning ikkinchi farzandi uchun qo'shimcha 165 million so'm, oilaning uchinchi va undan keyingi har bir farzandi uchun qo'shimcha 110 million so'm. Kam ta'minlangan oilalar uchun moddiy yordamning oylik miqdori 420 so'm etib belgilandi. Eslatib o'tamiz, O'zbekistonda 1-avgustdan bazaviy hisoblash miqdori 412 million so'm etib belgilandi. Eng kam ish haqi mehnatga haq to'lashning eng kam miqdori esa oyiga 1,271 million so'm etib belgilandi. Oxirgi marta ish haqi pensiya va nafaqalar 2024-yil 1-sentyabr kuni 15% ga oshirilgandi. O'zingizni asrang, xayr, salomat bo'ling.